Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Esingizda bo'lsa, biz o'tgan safar sizlar bilan yordamchisiz turkumlari va ko'makchi haqida suhbatlashgan edik. Bugun aynan o'sha mavzuni davom ettirib, bog'lovchi va yuklama haqida suhbatlashamiz. Bog'lovchi bu nima degani? Bog'lovchi so'zlarni yoki gaplarni bir-biri bilan teng va tabiiy munosabatda bog'lovchi birliklar bo'lib, biz ularni ikkitaga bo'lamiz. Ya'ni teng bog'lovchilar va tabiiy, ya'ni ergashtiruvchi bog'lovchilardir. Va ikkisini ham to'rttadan turlari mavjuddir. Ya'ni teng bog'lovchi va tabiiy bog'lovchilarni biz vazifasiga ko'ra to'rttadan turga bo'lib o'tamiz. Demak, ulardan birinchisi biriktiruv bog'lovchilari bo'lib, biz bularga va hamda kabi ikkita sof bog'lovchini va ularning o'rnida keluvchi vazifadosh u, yu, da ham yuklamalarini va bilan degan ko'makchini keltirishimiz mumkin. Bular bilan ikkita so'zni ham va qo'shma gap ichida ikkita sodda gapni ham bog'lashimiz mumkin. Va ular bilan ikkita sodda gapni bog'lagan paytimizda yo payt yo natija munosabati namoyon bo'lar ekan. Qachonki siz va'ni o'rniga agar u, yu, dani qo'ya olsangiz, ulardan so'ng virgulni ishlatishingiz mumkin. Keyingi bog'lovchimizning turi bu zidlov bog'lovchilari bo'lib, biz zidlov bog'lovchilariga ammo, lekin, biroq degan uchta sof bog'lovchini va ularning o'rnida kela oluvchi u, yu, da va balki degan modal so'zni kirita olishimiz mumkin. Ular gapda asosan qo'shma gaplarni bog'lovchi vositalar bo'lib, asosan zidlash munosabatini bildiradi. Keyingi bog'lovchimizning turi bu ayru bog'lovchilari bo'lib, biz ularga yo takror yoki bir o'zi qo'llaniluvchi yo va yoki so'zlarini va faqatgina takror keluvchi goh-goh, dam-dam, ba'zan-ba'zan kabi so'zlarni kirita olishimiz mumkin. Agar siz yo yoki bilan birorta so'zni yoki qo'shma gap ichida sodda gaplarni bog'lamoqchi bo'lsangiz, birinchisini tasdiqlab, ikkinchisini inkor etasiz. Misol uchun, yo o'qishga kirasan, yo chet elga ketasan. Bunda siz bittasini tanlashga majbursiz. Agar goh-goh, dam-dam, ba'zan-ba'zan bilan gaplarni yoki so'zlarni bog'lasangiz, ketma-ket yoki navbatma-navbat ma'noni tushunishingiz mumkin. Misol uchun, goh qor, goh yomg'ir yog'adi. Bu yerda ketma-ket yoki navbatma-navbat harakatni ko'rishimiz mumkin. Keyingi bog'lovchimizning turi bu inkor bog'lovchisi bo'lib, biz unga na-na so'zlarini kirishimiz mumkin. Va bizda aynan inkor yuklamalari ham bo'lib, ulardan bularning farqi, bularning ketma har doim tasdiq ma'nosida bo'ladi. Na o'qiydi, na yozadi. Demak, teng bog'lovchilarning bu to'rttala turi ham uyushiq so'zlarni, ham qo'shma gap ichida sodda gaplarni bir-biriga bog'lay olar ekan. Bulardan istisno ravishda ergashtiruvchi bog'lovchilarning bu to'rtta turi faqatgina qo'shma gap ichida sodda gaplarnigina bir-biriga bog'lashi mumkin va qo'shma gapning aynan ergashgan qo'shma gapida biz bularni ko'rishimiz mumkindir. Demak, ergashtiruvchi bog'lovchining birinchi turi bu sabab bog'lovchisi bo'lib, biz unga chunki, negaki kabi ikkita bog'lovchini kiritishimiz mumkin va bunda aynan sabab ma'nosi namoyon bo'ladi. Keyingisi shart bog'lovchisi bo'lib, biz bularga agar, agarda, gar, garchi, mabodo, bashart so'zlarini keltirishimiz mumkin. Bular asosan ergash gapning bosh qismida joylashadi. Keyingisi aniqlov bog'lovchilari bo'lib, bu faqatgina badiiy adabiyotda yoxud bo'lmasam, faqatgina badiiy uslubda namoyon bo'ladi. Chunki bularga kiruvchi, ya'ni ki, kim kabi aniqlov bog'lovchilarni biz faqatgina badiiy adabiyotda ko'rishimiz mumkin. Keyingisi o'xshatish, qiyoslash bog'lovchilari bo'lib, biz bularga go'yo, go'yoki so'zlarni kirishimiz mumkin ekan. Demak, bog'lovchilarning hammasini biz bugun o'tdik va ularning uslubiy xususiyatlari yoxud bo'lmasam, ularda qanday tinish belgisi ishlatiladi, siz buni yanada aniq bilishingiz uchun bizga murojaat qilishingiz mumkin. Endi keyingi yordamchi so'z turkumimiz bu yuklamadir. Yordamchi so'z turkumlarining uchinchisi bu yuklama bo'lib, u yo so'zlarga, yo gaplarga qo'shimcha ma'no yuklab kelish vazifasini bajaradi. Yuklamalarning hozirgi kunda 6 ta ma'noviy guruhi bo'lib, biz ularga birma-bir qarab chiqamiz. Ulardan birinchisi bu so'roq ta'jib yuklamalari bo'lib, bunga asosan qo'shimcha shaklida ishlatiladigan mi, chi, a, ya yuklamalari kiradi. Va bu yuklamalardan mi so'zga qo'shib, qolganlari chiziqcha bilan yoziladi. Va bu qatnashgan gaplar asosan so'roq gaplar hisobiga o'tar ekan. Ikkinchi yuklamaning turi bu kuchaytiruv ta'kid yuklamalari bo'lib, unda ham so'z yuklamalar va qo'shimcha yuklamalar mavjuddir. Xususan qo'shimcha yuklamalarga biz u, yu, da,
ku, oq, yoq kabi yuklamalarni so'z yuklamalar hisobiga esa biz ham, axir, hatto, hattoki, nahot kabi yuklamalarni kiritishimiz mumkin. Demak, ularning hisobida ham so'z yuklamalar va qo'shimcha yuklamalar mavjuddir. Va ular gapda ishtirok etganda u, yu, da kabi yuklamalarga e'tibor berib o'tasiz. Nega? Chunki ular ham vazifadosh bog'lovchi hisobida, ham yuklama hisobida kelishi mumkin. Agar siz u, yu, daning o'rniga va yoki ammo lekin biroqdan birini qo'ya olsangiz, bu vazifadosh bog'lovchi hisobiga o'tadi. Agar siz ularning o'rniga ham degan yuklamani qo'ya olsangiz, bu yuklama hisobiga o'tar ekan. Misol uchun, eshik asta ochildi-da, u kirib keldi. Bu yerda uning o'rniga biz eshik asta ochildi va u kirib keldi deyishimiz mumkin. Demak, bu yerda u vazifadosh bog'lovchi hisobiga o'tdi. Endi choy ichishni-da unutdi, choy ichishni ham unutdi deb ularni almashtira olsangiz, demak, u yuklama hisobiga o'tar ekan. Keyingisi, yuklamalarimizning 3-chi ma'noviy guruhi bu inkor yuklamalaridir. Biz bunga na-na, hech, sira, aslo kabi yuklamalarni kiritishimiz mumkin. Va na-na yuklamasiga siz e'tibor berib o'tingki, chunki bu inkor bog'lovchisida ham mavjuddir. Ularning bittagina farqi na-na inkor bog'lovchisining kesimi tasdiqda bo'ladi. Ana shunga qarab siz ularni ajratib olishingiz mumkin. Keyingi yuklamamizning ma'noviy guruhi bu o'xshatish, qiyoslash yuklamalaridir. Biz bunga naq yoki bo'lmasam xuddi, go'yo, go'yoki so'zlarni kirita olamiz. Va 5-chi yuklamamizning ma'noviy guruhi bu gumon yuklamasi bo'lib, bunda biz birorta so'zga qo'shilgan dir qo'shimchasini va undan anglashilgan gumon ma'nosini o'qishimiz mumkin. Misol uchun, u balki kelgandir, u balki o'qigandir, balki u talaba bo'lgandir. Agar siz dir qo'shimchasini so'roq olmoshiga qo'shsangiz, kimdir, nimadir, bu yerda u gumon olmoshi hisobiga o'tadi. Ana shu ikkisini farqiga borishingiz kerak. Va siz og'zaki shevada ba'zan dir gumon o'rniga ov qo'shimchasini qo'yishingiz mumkin. Kelgandir, ba'zan kelganov degan shaklda ishlatishimiz ham mumkindir. Va oxirgi 6-chi yuklamamizning turi bu ayrim chegaralov yuklamasi bo'lib, biz bunga faqat xolos degan ikkita sof yuklamani va ularning o'rnida keluvchi gina, yolg'iz, bir degan vazifadosh holatlarni qo'yishimiz mumkin. Darsga faqat u kelmadi. Darsga ugina kelmadi xolos degan shaklda ishlata olishimiz mumkin ekan. Demak, yuklamalarimizning bu 6 turiga e'tibor beradigan bo'lsangiz, ba'zan sizda savolda quyidagicha savollar ham bo'lishi mumkin. Ya'ni, yuklamaning qaysi turi faqatgina qo'shimcha yuklamadan iborat? Demak, bizda so'roq ta'jub va gumon yuklamasi degan javob chiqadi. Yoki yuklamaning qaysi turi faqat so'z yuklamadan iborat? Bizda javob bu o'xshatish yuklamalari va inkor yuklamalari degan javob chiqadi. Va yuklamalarni tuzilishiga ham e'tibor berib qo'yishimiz kerak. Yuklamalar so'z yuklamalar va qo'shimcha yuklamalar holatida bo'lib, ularning yozilishi ham 3 xildir. Ya'ni, yuklamalar so'zga qo'shib yozilishi mumkin. Misol uchun, kelasanmida men yuklamasi so'zga qo'shilgan holatda ishlatilgan. Yoki so'zdan chiziqcha bilan yoziladigan yuklamalarga biz chi, a, ya, u, yu da kabi qator yuklamalarni kiritishimiz mumkin. Va so'z yuklamalar so'zdan alohida holatda yoziladi. Yordamchi so'z turkumimizning bu yuklama degan turi aynan so'zlarga va gaplarga qo'shimcha ma'no yuklash vazifasini bajarar ekan. Hurmatli tinglovchilar, e'tibor beradigan bo'lsangiz, biz sizlar bilan yordamchi so'z turkumlar haqida qisqacha to'xtalib o'tdik va keyingi darslarimizda biz sizlar bilan alohida olingan so'zlar guruhi yoxud oraliqdagi so'zlar guruhi haqida gaplashamiz. Keyingi darslarda uchrashguncha xayr salomat bo'ling. Agarda sizda birorta savol paydo bo'lsa, biz bilan bog'lanishingiz yoxud ITS.uz sahifasiga murojaat etishingiz mumkin. Keyingi darslarda uchrashguncha xayr salomat bo'ling.